o'zbekistonda xavfsiz tartibli va qonuniy mehnat migratsiyasi tizimi joriy qilinmoqda hamda uning oltita asosiy yo'nalishi belgilanmoqda ikki ming yigirma birinchi yil birinchi yanvardan boshlab tashkillashtirilgan mehnat migratsiyasi yo'li bilan xorijga chiqib ketayotgan shaxslarni ishga yuborishdan oldin majburiy tartibda kasb hunarga o'qitish tizimi joriy qilinadi shuningdek tashqi mehnat migratsiyasi sohasida xalqaro hamkorlik rivojlantiriladi xorijdagi vatandoshlar tashkilotlari va o'zbek diasporalari vakillari bilan aloqalar mustahkamlanadi bu va soha kelajagini belgilovchi boshqa muhim o'zgarishlar prezident shavkat mirziyev tomonidan imzo langan xavfsiz tartibli va qonuniy mehnat migratsiyasi tizimini joriy etish chora tadbirlari to'g'risidagi qarorda aks etgan qarorga muvofiq xorijga ishlashga ketishdan oldin fuqarolarni kasb hunarga va xorijiy tillarga o'qitiladi ularga kasbiy malakani tasdiqlovchi xalqaro sertifikatlar beriladi mehnat migrantlari moliyaviy va ijtimoiy qo'llab quvvatlanadi ularning hayoti va sog'lig'ini sug'urtalash amaliyoti kengaytiriladi ular uchun madaniy ma'rifiy tadbirlar tashkil etiladi endilikda tashqi mehnat migratsiyasi agentligi hududiy filiallariga hokimlar umumiy rahbarlik qiladi va ularga yuklatilgan vazifalarning samarali bajarilishini ta'minlaydi shuningdek agentlikning hududiy filiallariga quyidagi huquqlar berilmoqda xorijiy ish beruvchilar va ularning vakillari bilan bevosita kelishuvlar tuzish hamda tuzilgan kelishuvlarga asosan fuqarolarni ishga yuborish xorijiy mamlakatlarning hududiy migratsiya va boshqa davlat organlari bilan aloqalar o'rnatish va muzokaralar o'tkazish xorijdagi vatandoshlar tashkilotlari bilan hamkorlik qilish xorijiy moliya institutlari migratsiya sohasini rivojlantirishga ajratiladigan grantlarni jalb qilish 2021 yil 1 yanvardan boshlab tashkillashtirilgan mehnat migratsiyasi yo'li bilan xorijga chiqib ketayotgan shaxslarni ishga yuborishdan oldin majburiy tartibda kasb hunarga o'qitish tizimi joriy qilinmoqda buni amalga oshirish uchun o'n uchta ishga marhamat monomarkazlari o'ttizta kasb hunarga o'qitish markazlari o'n bitta toshkent shahri tumanlaridagi qisqa muddatli kasb hunarga o'qitish kurslari hamda bir yuz o'ttiz oltita mahalla aholisining kasb hunarga o'qitish maskanlari va ularga qo'shimcha ravishda yana ko'plab qisqa muddatli kurslar jalb qilinadi ikki ming yigirma birinchi yil birinchi yanvarga qadar quyidagilar tashkil etiladi yaponiya ish beruvchilari bilan hamkorlikda toshkent shahridagi ishga marhamat mono markazida yapon tili va kasbiy malaka e test markazi rossiya federatsiyasining payvanchilik nazorati milliy agentligi bilan hamkorlikda farg'ona shahridagi ishga marhamat monomarkazida payvandchilar maktabi birlashgan arab amirliklarining rekruting tadbir markazi bilan hamkorlikda guliston shahridagi ishga marhamat monomarkazida xizmat sohasida faoliyat ko'rsatadigan ishchilarni tayyorlash o'quv markazi yaponiya va birlashgan arab amirliklari bilan hamkorlikda chet tillar o'qitish hamda xizmat sohasi bo'yicha kasbga tayyorlash o'quv markazlari ochiladi ikki ming yigirma birinchi yil birinchi yanvarga qadar tashqi mehnat migratsiyasi agentligining yekaterinburg novosibirsk samara ufa chimkent va istanbul shaharlaridagi vakolatxonalari ochiladi chet davlatlarda murakkab moliyaviy ahvolga tushgan va shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarsiz mablag'larsiz qolgan o'n mingga yaqin fuqarolarga to'rt yuz qirq olti ming so'm ya'ni qirq dollar ekvivalentida bir marotabalik moddiy yordam ko'rsatiladi hamda ushbu maqsadlarga to'rt butun o'nda bir milliard so'm mablag' ajratiladi mazkur tadbirlarni amalga oshirish natijasida ikki ming yigirmanchi yigirma birinchi yillarda yetmish mingga yaqin shaxslar kasb hunarga va chet tillariga o'qitiladi bir yuz qirq to'rt mingdan ortiq shaxslar tashkillashtirilgan holda xorijga vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun yuboriladi bir yuz qirq sakkiz mingga yaqin xorijdan qaytib kelgan fuqarolarning bandligi ta'minlanadi bir yuz yigirma mingga yaqin mehnat migrantlarining oila a'zolariga yordam ko'rsatiladi